Yo, Samor. Ke. Chiqaman har kun gechdi ko'chaga. Jo'ralarim so'rashadi qanday o'tdi kun jigar. Man aytaman ularga kepatamiz bugun jigar. Do'stlar bilan olaman sigara labim uchiga. Tortaman ichima bo'lmaydi tutun. Tutun bilan yutaman oppoq kukun. Vujudimda aylanadi doza parchasi. Qancha ko'tarsam ham mana etmaydi ta'sir. Chinakam do'stlarim yonima tursa bo'ldi. Kerakmas boshqasi manda keshmanchiga to'ldi. San orzu qilgan qizlarim ham yoshiq bo'ldi. Yana aytaman ular to'g'ri yo'lda bo'ldi. Bu qo'shiqni aytadiman jo'ralarim uchun. Raqiblarim urinmasin yetmaydi kuchi. Bugun ketaman man chirchiqqa uchib. Ekipajda kutib oladi biznes klass kuchi. Biznes klass kuchi. Bugun ketaman man chirchiqqa uchib. Ekipajda kutib oladi biznes klass kuchi. Biznes klass kuchi. Yeah. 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 Motherfucker, motherfucker. Chek, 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 chek. Shahardagi og'aynilar nima gap, gap, gap. Mani yoqtirmaganlarga motherfucker, motherfucker. G'iybat uyasidan chiqmagan qilar muhokama. Manda bo'lsa aviator bo'lar jek, jek, jek. Qo'ng'iroq bo'lsa ko'taraman alyo WhatsApp. Qiziqmayman to'y tomoshaga ham chunki doim bo'laman. Ishlar bilan band, ishlar bilan band. Chiqaman har kun gechdi ko'chaga. Jo'ralarim so'rashadi qanday o'tdi kun jigar. Man aytaman ularga kepaytamiz bugun jigar. Do'stlar bilan olaman sigara labim uchiga. Bu qo'shiqni aytadiman jo'ralarim uchun. Raqiblarim urinmasin yetmaydi kuchi. Bugun ketaman man chirchiqqa uchib. Ekipajda kutib oladi biznes klass kuchi. Biznes klass kuchi. Yeah.